Bu sexda har xil uskunalar bor. Birinchisi termopanel. Termopanel uskunasi 900 dollardan 2 kun, 3 kun yotoq joy hammasi ichida. Endi ikkinchi biznesimiz. Termotravertin, tabiiy toshdan, haqiqiy toshdan, orqalari po'k, uteplit qilingan, shunaqa ishlab chiqariladigan uskunamiz 900 dollardan shu yerda yotoq joy hammasi ichida. Ko'rayotgan qoliplari, vibratsiya stoli, meshalkalari bilan. Endi bu yerda gazoblok uskunalar. Gazoblok uskunasini oddiy komplektdan tortib ponni avtomat liniyalargacha. Oddiy komplektida mana ikkita qolipi, reskasi, meshalkasi, meshalkasi, suv yonkisi hamma yo'q bilan bo'ladi. Pol avtomat deysizmi, avtomat deysizmi, minilari hammasidan bor. Bu yerda mana uchtasi birda komplektimiz. Penoblok, gazoblok, tom sovuq apparati. Buni ham narxi 1,5 ming dollar. Burada penoblok uskunasini har xil variantlardan bor. Xonalari bo'lishi uchun перегородка 40, 50, 20 deysizmi, turbalik, umuman penoblok uskunasini barcha turlaridan bor. Undan tashqari колодец uskunalari. Bu bizneslardan tashqari колодец biznesini ham, колодец da ikkita qolipi, manaqa 1,5 tonnalik pultli tallari bilan mana o'zi yuradigan, yig'ishtiriladigan manaqa baquvvat mishalkalari bilan, pistoletli vibratsiyalar bilan bu to'plamni ham 1200 dollardan qilib qo'ydik. Kelib shu yerda 2 kun, 3 kun yotoq joy o'rgatib qo'yiladi. Bundan tashqari umuman фасадный plitka deysizmi, hozir фасадный plitkani ham ko'rsatamiz. Фасадный plitka ishlab chiqaraman deganlar mana shunaqa фасадный plitkani qoliplarni olasiz, buni tayyorlanishlari umuman hamma yo'g'ini o'rgatib qo'yiladi. Xomashyolar qanaqa tayyorlanishi, qayerdan olishi, bular o'ta oddiy. Masalan, 10 kun o'rganadimi, 20 kun o'rganadimi, o'zimizda ishlab turgan sexlarimizda o'rgatib qo'yiladi. Qolipini olasiz, bo'ldi. Buni ham kelishilgan chiroyli narxlardan qilib beramiz.